Men seni topaman, qadrdon ukam. Zulmat, meni uyim. Zulmat iblislari, sizlar o'limga mahkumsiz. Men zulmat uchun hammasini qilaman. Mutlaq hammasini. Meni iymonim mustahkam. O'zingga judayam ko'p baho beryapsan. Men bu rasvo dunyoni jahannam olovi bilan yo'q qilaman. Men hech qachon chekinmayman. Oldingidan ancha kuchli bo'lganman. Yorug'lik mening qilichim bo'ladi. Men Maniya imperiyasini o'lgunimcha himoya qilaman. Ha. Seni strategiyang judayam ayanchli. Maniyaliklar, kuchingizni ko'rsating. Ye, kalamushlar. Yorug'lik hukmdori bizni himoya qiladi. Men uchun faqatgina bitta lord bor. Jang davom etadi.